أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، دليل طالب كتابdan dersimiz davom ettiramiz. Hop, navbatdagi fasl muallif aytadiki: "Va yajibu al-ihdadu 'ala al-mutawaffa 'anha zawjuha bi nikahin sahihin ma damat fil 'idda." Eri vafot etgan ayol motam saqlashi vojib deyapti. Ihdad murod motam saqlash. Aza tutish deymiz yoki motam saqlash. Bi nikahin sahih. Sahih nikoh bilan turmushga chiqib, keyin eri vafot etgan bo'lsa, shu erini vafoti sababli aza tutishi ayolni vojib bo'ladi. Qachon, qaysi muddatda vojib bo'ladi? Madamat fil idda, modomiki idda ichida ekan deyapti. Eri vafot etgan ayolning iddasi qancha dedik o'tgan darsda? 4 oy 10 kun dedik. Hur ayol bo'lsa 4 oy 10 kun, cho'ri bo'lsa 2 oy 5 kun dedik. Mana shu 4 oy 10 kunni ichida aza tutishi, ya'ni motam saqlashi vojib bo'ladi. Ayolga nisbatan erini vafoti sababli. Va yajuzu lil ba'ini. Nima degani? Yajuzu lil ba'ini. Hanbali mazhabda eri 3 taloq bergan ayol, 3 taloq qo'yilgan ayol, xuddi eri o'ldi dedikda. Qayta olmaydi endi. Boshqa erga tegish kerak, unga o'zini xohishi bilan tekkan bo'lish kerak, ikkinchi eri ham xohish bilan tekkan bo'lib, mabodo ajrasa, iddani saqlab keyin birinchisiga qaytishi mumkin. Yoki eri o'ldi dek. Shuning uchun o'sha erimdan ajradim deb turib motam saqlasa bo'ladimi yoki azat tutsa bo'ladimi deyapti. Yajuz deyapti. 3 taloq qo'yilgan ayol shu eridan ajraganligi uchun hatto motam maqsa bo'ladi, azat tutsa bo'ladi. Lekin vojibmi desa yo'q, joiz deyapti. Joiz. Vojib emas. Ba'zilar bu kalimani nima deb tafsir qilgan? 3 taloq qo'yilgan ayolni eri o'lsa idda mobaynida. Bir kishi vafot etdi. O'zini nikohidagi ayoli, taloq bermagan, nikohidagi ayoli. Bu aniq idda saqlaydi. Va motam saqlaydi, aza tutadi. Hop, bir kishi vafot etdi. O'sha vafot etgan kishining ikkinchi ayoli bor, unga taloq bergan, hali iddasidan chiqmagan. Taloq rojiy taloq, bir taloq yoki 2 taloq bergan. Birinchi taloq yoki ikkinchi taloqni bergan. Bu ayoli, demak avvalgi ayoli, nikohidagi ayol, bu idda saqlaydi, motam aza tutadi. Ikkinchi ayoliga taloq bergan, yo 1 yo 2 taloq bergan, hali iddadan chiqmagan. Bu ayol ham shu eri uchun aza tutadimi? Taloq qo'yilgan. Yoki bu menga taloq qo'yildi deb, ya'ni erim o'ldi deb hisoblamaydimi? Yo'q, eri o'lgan bo'ladi, chunki rojiy mutallaqa rojiya ayolning hukmida, ayolning hukmida. Xo'p, shu kishining 3-ayoli bo'lsa-yu, unga 3 taloq bergan bo'lsa, bu ham hali iddadan chiqmagan bo'lsa, bu ayol hozir aza tutadimi? Masalan, o'sha ba'zi ulamolar mana shu yerda joiz bunga degan. Aslida bunday olib qarasa 3 taloq bo'lgandan keyin bo'ldi, er xotinlik aloqasi uzildi deganida. Er xotinlik aloqasi uzildi. Xo'p, nimasiga motam tutadi deyiladi-da. Ba'zilar shunday deb tafsir qilgan, lekin mazhabda o'zi odatda nima deb aytishadi? O'sha ba'in deb 3 taloq qo'yilgan ayol. Eri vafot etmadi, lekin 3 taloq bergan bo'lsa, xuddi eri o'lgandek qayg'uradi, boshqa qiladi. Bu endi motam tutsa joiz deydi. Vojib emas, joiz deb tafsir qilishgan. Wal ihdadu tarku zinati wat-taybi kaz-za'faran wa libs al-huliy wa law khataman. Endi aza tutadi, aza tutish vojib deyapmiz. Qarang, aza tutish gohida vojib bo'ladi. Ayol uchun vojib, eri vafot etganda 4 oy 10 kun. Lekin masalan boshqa yaqini o'lsa-chi, ayolning otasi, o'g'li, aka-ukalari vafot etsa, motam saqlashi, masalan aza tutishi bo'ladimi desa, 3 kungacha joiz. 3 kundan ortiq aza tutib bo'lmaydi. Lekin hukmi nima? Ham joiz, muddati 3 kun, vojib emas, joiz deyiladi. Lekin erga nisbatan muddat 4 oy 10 kun va nima aza tutishi vojib bo'ladi. Xo'p, aza tutishdan murod nima yoki motam saqlashdan murod nima? Ihdatdan murod quyidagi ishlarni tark qilish, quyidagi ishlardan chetlanish. Bu nima? Birinchisi tarku zina, zinatdan
chetlanish. Ya'ni shu idda davomida eri vafot etgan ayol nima qilmaydi? Iddadan chiqquncha ziynatlanmaydi. Ziynati biror turi bilan ziynatlanmaydi. Hop, ziynatga nima kiradi? Odatda ziynat hisoblanadigan taqinchoqlar yoki ziynat kiyimlar yoki hozirgi paytdagi makiyaj hammasi kirib ketadi. Pomada surish bormi, o'sha yuzga surtiladigan pudralar bormi, boshqasi bormi? Hammasi kirib ketadi shunga. Vattib deyapti. Xushbo'y narsalar, xushbo'y atir sepish va hokazo, mana bularning hammasidan chetlanadi. Za'faron. Za'faronni atir sifatida ham ishlatishgan. Va lubsul huliy va law khataman. Taqinchoqlar taqish. Agarki uzuk bo'lsa ham taqmaydi deyapti eri vafot etgan ayol. Va lubsul mulawwan min as-siyab. Rangli kiyimlar kiyishi. Masalan, kal ahmari val asfari val akhdari. Qizil rangli, sariq rangli, yashil rangli kiyimlarni kiyish, odamni o'ziga jalb qiladigan naqshi bor rangli kiyimlarni kiyishi bo'lmaydi deyapti. Endi hozirgi asrimizdagi ba'zi ulamolar aytadiki, rangli bo'lmasligidan qat'iy nazar ziynat uchun kiyiladigan kiyimmi yoki uyda oddiy uyda kiyiladigan kiyimmi? Urfga qarab o'zgaradi. Gohida rangli bo'lishi mumkin, lekin uni masalan bir joyga kiyib bor desangiz uyaladi. Hatto qo'shnisiga kiyib chiqishga uyalsa yoki bir munosabatga kiyib chiqishga uyalsa, agarki u naqshi bor bo'lsa ham, rangli bo'lsa ham, lekin bunday qaragan odam uyda kiyadigan kiyim deb bilsa, uni kiysa bo'laveradi deydi. Lekin rangi yo'q bo'lsa ham, oppoq bo'lsa, lekin insonni o'ziga jalb qiladigan bo'lsa, yoki adnatonni bo'lib o'sha hech qanaqa naqshi bo'lmasa-yu, lekin insonni o'ziga jalb qiladigan bo'lsa, modomki ziynatmi, bir joyga borganda yasanib, to'yga borganda boshqada o'ziga qo'yib bersangiz, o'shani kiyib boradigan kiyim bo'lsa, bo'ldi, o'sha ziynat bo'lgan kiyimni kiymaydi, rangi yo'q bo'lsa ham. Tahsin bil hinna val isfidaj deyapti. Tahsin bil hinna, masalan, xina qo'yish bilan o'ziga oro berish bo'lmaydi deyapti. Isfidaj bu oq qo'rg'oshindan olinadigan modda deydi, yuzga surib, yuzni tiniqlashtirish uchun. Hozir kremlarga o'xshash narsa. Mana shu narsalar surib bo'lmaydi deyapti. Val iktihali bil aswad. Qora surma ishlatishi. Bu ham joiz emas, modomki ziynat uchun bo'lsa, ammo hojat uchun bo'lsa, davolanish uchun bo'lsa, kechqurun surma qo'yib, keyin ertalab yuvib tashlasa bo'ladi deyishgan. Val iddihanu bil mutayyab. Xushbo'y hidli yog'lar bilan nima sursa tanasiga yoki sochiga bo'lmaydi deyapti. Endi hozir bu nima kiradi? Masalan, shampunlar, hidi chiqib turadigan shampunlarni ishlatsa, shunga kirib qoladi. Va tahmiril vajh. Yuzni masalan qizartirish, hozirgi makiyaj ishlatish masalan. Va haffihi deyapti. Tahmiril vajhi va haffihi. Shu yuzdagi nimalarni olib tashlash. Ya'ni haffil vajh deb Alloh alam shu yuzdagi oshiqcha tuklarni, shunga o'xshagan narsani olib tashlash nazarda tutyapti. Va laha lubsul abyadi va law harira deyapti. Qarang, oq kiyimni kiysa bo'ladi, agarki ipakdan bo'lsa ham. Nimaga deyilsa, chunki oq kiyim o'zi odatda mato oq bo'ladi deydi. Endi o'sha oddiy chit matolar bo'lsa yoki tushunarli, endi o'zi tabiiy holati shu turish shu deyishadi. Turish shu deydi. Lekin hozirgi paytdagi oppoqni o'zi ayni to'yda kiyadigan kiyim, masalan, oppoq kiyim. Ziynat bo'lmaydi, nima u? Demak, asosiy narsa rangi qaralmaydi. Uni rangi bor, oppoq unga emas, o'sha ziynatmi, urfda ziynat emasmi? Ziynat bo'lsa chetlanish kerak, oppoq bo'lsa ham. Va tajibu iddatul wafati fil manzili allazi mata zawjuha. Demak, mana shu narsalardan ayol kishi chetlanish kerak. Asosan nima narsa ekan? Ziynat va xushbo'y narsadan chetlanishi, keyin har xil ziynat bo'lgan kiyimlardan chetlanishi deyildi. Endi bu yoqda tajibu iddatul wafa fil manzili allazi mata zawjuha fihi degani, eri vafot etgan paytda qaysi uyda bo'lsa, o'sha uyda idda saqlashi vojib deyapti. Ma'lam yata'azzar, modomiki o'sha uyda idda saqlashning imkoni bo'lmay qolmasa, o'sha uyda idda saqlash kerak. Masalan, eri bilan vafot etishidan oldin qaysi uyda yashab turgan bo'lsa, o'sha uyda idda saqlaydi deyapti. Bundan nima tushuniladi? Shu uyda idda saqlaydi degandan o'sha ehtiyojsiz idda paytida ko'chaga chiqib bo'lmaydi deydi. Shu ihdat, aza tutgan paytda chetlanish kerak bo'lgan ishlardan biri ehtiyojsiz ko'chaga chiqishi. Ammo ishlayotgan ayol bo'lsa, bo'lib ham masalan eri vafot etgandan keyin hozir ishga bormasa oyligi to'xtab qoladigan bo'lsa, ishga borib kelishi joiz deydi. Yoki o'sha bozorlik qilib ertalabdan
tushki paytgacha masalan nimadir sotib o'sha bilan kun ko'rayotgan bo'lsa, hozir bu chiqmay qo'ysa, idda saqlayapman deb idda muddatda chiqmay qo'ysa 4 oy 10 kun, unga nafaqa beradigan hech kim yo'q bo'lsa, shunaqa holat bo'lsa yoki nonga chiqib kirish kerak bo'lsa, nimadir olib kirish kerak bo'lsa, yordam beradigan hech kim bo'lmasa yonida, bolalari bo'lmasa va hokazo, voyaga yetgan o'zi chiqib kirishi joiz o'sha paytda deyishadi. Bo'lmasa ehtiyojsiz masalan to'ylarga yoki etib-etga masalan yurib borishi, chiqishi joiz emas idda tugaguncha. Uydan behojat chiqishi joiz emas deyishadi. Xo'p, erini uyda idda saqlaydi deyapti. Modomiki ma'lum yata'azzar imkonsiz bo'lmasa, lekin imkonsiz bo'lib qolsa, bo'ldi endi iloji yo'q. Imkonsiz bo'lib qolish masalan, uyning egasi chiqarib yubordi yoki kirani to'lashga nimasi yo'q, kira uyda turishardi, kirani to'lashga qodir emas bu ayol. 4 oy yana iddan kirani to'lab nima qilishga qodir bo'lmasa, yoki merosxo'rlar chiqarib yuborsa, erini uyi edi. Endi u merosxo'rlarning qo'liga o'tdi. Masalan, aka-ukalari bor, farzandlari yo'q. Aka-ukalarning qo'liga o'tgandan keyin bu ayolni chiqarib yuborsa va hokazo, u buni nimasi emas, qo'lida emas, imkoni bo'lmasa, endi chiqib ketgandan keyin xohlagan o'zini ota-onasining uyiga borib bo'lsa ham iddan saqlaydi keyin. Va tanqadil iddatu bi mudiyi zamani haythu kanat deyapti. Qarang, idda muddat o'tishi bilan tugagan bo'ladi, ayol kishi qayerda bo'lishidan qat'iy nazar. Gohida ba'zi ayollarning eri masalan safarda bo'ladi. 6 oy o'tib, masalan armiyalarga ketib yoki qayergadir ketib, 6 oydan keyin, 1 yildan keyin ering falon paytda, falon vaqtda o'lgan ekan deb masalan o'sha eri vafotidan 6 oy keyin, 1 yil keyin xabar keladi. Eri o'lgandan keyin bu ayol o'zi qancha idda saqlash kerak edi? 4 oy 10 kun. Xabar yetib kelgandan boshlab idda saqlaydimi yoki shu eri o'lgan paytdan boshlab bu iddada hisoblanib, o'zi bilmagan bo'lsa ham idda tugagan bo'ladimi? Aytibdiki, tanqadil idda bi mudiyi zaman. O'sha 4 oy 10 kun o'tishi bilan iddadan chiqqan bo'ladi. Ayol haythu kanat qayerda bo'lmasin, u o'sha muddatda ichida erining uyida bo'lganmi yoki boshqa joyda bo'lganmi, bilganmi, bilmaganmi, undan qat'iy nazar, xullas muddat o'tishi bilan iddat tugagan bo'ladi va o'sha aza tutish muddati ham tugagan bo'ladi. Endi masalan, erining uyida saqlash kerakligini bilib turib ota-onasinikiga ketib borsa, uzrsiz gunohkor bo'ladi, lekin baribir iddadan chiqqan bo'laveradi. O'sha muddat o'tishi bilan iddadan chiqqan bo'ladi. Keyingi bobda muallif aytadiki, babu istibroil ima, cho'rilarni istibro qilish haqidagi bob. Odatda istibro nima degani? Ya'ni istibroning ma'nosi talabu baroatir rahim. Talabu baroatir rahim. Istibro istif'al vaznda. Bu narsani talab qilish, ya'ni bachadonda bola bor yo'qligini aniqlash degani. Nikohdagi ayolga nisbatan taloq qo'yilsa, eri vafot etsa va hokazo idda saqlaydi deb idda so'zini ishlatishadi. Lekin cho'riga nisbatan istibro qiladi. Ya'ni o'sha qornida bola yo'qligini aniqlab oladi deb istibro kalimasini cho'rilarga nisbatan ishlatiladi. Lekin ba'zi ulamolar cho'riga xoslash to'g'ri emas, balki istibro so'zi aytganimizdek o'sha zino qilib qo'ygan ayol ham istibro qiladi. Shubha bilan yaqinlik qilib qo'yilsa ham istibro qilsa kifoya. Ya'ni u ayni u idda saqlaydi deb turib o'sha 3 hayz yoki 3 oy idda saqlash emas, o'sha bitta hayz bilan uni bachadonda bola yo'qligini bilsak, shuni o'zi kifoya deb istibro so'zini faqat cho'riga emas, boshqalarga ham ishlatishadi. Endi bitta ko'proq o'sha cho'riga nisbatan aytyapti. Ayni cho'riga nisbatan cho'rilarni istibro qilish bobi. Endi shu idda mavzusini davomi go'yoki bu cho'rilarga nisbatan bu istibro deyiladi. Va huwa vajibun fi 3 mawadi'. 3 ta o'rinda istibro qilish, cho'rilarni bachadonda bola bor yo'qligini aniqlab istibro qilish vojib bo'ladi. Ahaduha birinchisi idza malaka ar-rajulu walau tiflan, bir erkak kishi agarki bu yosh bola bo'lsa ham erkak kishi cho'riga molik bo'lsa, erkak kishi cho'rini sotib olsa, molik bo'lsa degani shart emas u. Meros bilan o'tdimi, molik bo'lish yo'llari, bir narsaga ega bo'lish yo'llari yo savdo bilan yo meros bo'lib o'tishi mumkin, yo kimdir hadya qilgan bo'lishi mumkin. Xullas molik bo'lsa deyapti. Qarang, sotib olsa demayapti. Sotib olish molik bo'lishning bitta sababi. Insonning molik bo'lishini boshqa sabablari bor, meros bilan o'tishi mumkin, hadya bilan o'tishi mumkin. Xullas idza malaka ar-rajulu walau tiflan amatan, bir cho'riga ega bo'lsa, yuta'u misluha degani bu cho'ri yaqinlik qilish mumkin bo'ladigan cho'ri bo'lsa, modomki yaqinlik qilish yoshi qaysi yosh? Ayolga nisbatan 9 yosh dedik. Demak 9 yoshdan tepa yoshdagi cho'riga ega bo'lsa, hatta walau malakaha min untha deyapti. Hatto ayol kishidan sotib olgan bo'lsa ham istibro qilsin deyapti. Go'yoki o'sha ta'abbudiy jihati bordek. Ya'ni
O'zi aslida istibro nima uchun qilinadi? Shu qorinda bolasi bormi, yo'qmi aniqlab olish uchun. Xo'p, buni o'zi egasi ayol kishi bo'lgan bo'lsa deydi. Ya'ni bu cho'rini egasi, hojasi ayol kishi bo'lsa, yaqinlik qilishi o'zi tasavvur qilinmaydi. Xo'p, yaqinlik tasavvur qilinmasa, endi buni sotib olayotgan erkak kishi nimasiga istibro qiladi? Sotib olishi bilan foydalanaversa bo'lmaydimi bu cho'ridan desa, yo'q, baribir istibro qilsin, bir hayz nima qilguncha kutsin deyapti. Shuni aytibdi. Walau min unsa, agarki ayoldan. Shuning uchun o'zi yaqinlik qiladigan yoshda emas, yosh bola bo'lsa ham deyapti. Va ayoldan sotib olgan bo'lsa ham istibro qilsin deyapti. Aw kana ba'i'uha qad istabra'aha, sotgan kishi men istibro qilib bo'ldim deb sotgan bo'lsa ham deyapti. Ya'ni o'zi aslida sotgan kishi ham hali keladi, sotgan kishi ham istibro qilmay sotib bo'lmaydi. Sotib olgan ham istibro qilmay yaqinlik qilmasin deyapti. Chunki ikkala tarafdan ehtiyot olingan. O'zi masalan bir kishi cho'risidan foydalanib turardi, keyin sotmoqchi bo'ldi. Masalan, bugun qo'shilib turib, ertasi kuni bozorga olib chiqib sotib olmaydi. Balki bir hayz kelguncha kutish kerak, istibro qilish kerak. Shu bola ko'tardim bundan, ko'tarmadim, buni aniqlash uchun bir hayz muddat istibro qilib, o'sha bir hayz muddatda unga yaqinlik qilmay, hayz ko'rib, hayzdan poklangandan keyin olib chiqib sotsin deydi. Mabodo o'sha istibro qilib, oldingi egasi istibro qilib, bir oy yaqinlashmasdan hayz ko'rib, keyin hayzdan poklangandan keyin olib chiqib sotayotgan bo'lsa ham, sotib olgan odam yana istibro qilsin deyapti. Istibro qilmay yaqinlik qilmasin deyapti. Istibro qilish kerak deyapti. Endi Shayxul Islom rahimahulloh shu yerda modomiki ishonchli kishi bo'lsa, oldingi egasi, siqo ishonchli kishi bo'lsa, istibro qildim desa, sotib olgandan keyin istibro qilish shart emas deydi. Chunki bo'ldi, buni o'sha oldingi egasini qo'lida istibro qilish bilan aniq bachadonda bola yo'qligi aniq bo'ldi. Endi bu ikkinchi odam olgandan keyin yana uni bir oy kutishini da ma'no yo'q. Yaqinlik qilsa bo'laveradi degan. Aw ba'a aw wahaba amatahu, yoki bir kishi cho'risini sotib olsa yoki birovga sovg'a qilib olsa, thumma adat ilayhi, keyin yana o'sha cho'ri o'ziga qaytib kelsa, bifasxin, o'sha savdo fasx bo'lib yana o'ziga qaytib kelsa, aw g'ayrihi, yoki boshqa sabab bilan o'sha oldingi sotib olgan kishi yana qaytadan unga qaytib bersa va hokazo, haythun taqala al-milk, modomiki milk o'zgardimi, lam yahilla istimta'uhu biha, endi undan foydalanishi halol emas, walau bil qublati, bu foydalanish shunchaki o'pish bo'lsa ham, yaqinlik qilishga qilmaydi, lekin shunchaki o'pish bilan bo'lsa ham yaqinlik qilib bo'lmaydi, hatta yastabri'aha, to istibro qilmaguncha. Istibro o'sha bir hayz kelguncha, kutmaguncha nima qilmaslik kerak, yaqinlik qilmaslik kerak. Ya'ni cho'risini sotdi, keyin aybi bor ekan deb ertasi kuni olib kelib berdi. Yoki ertasi kuni ham emas, kechga ertalab olib chiqib sotuvdi, tushdan keyin olib kelib berdi. Hadisi aybi bor ekan dedi. Bay buzildi. Sotish bilan birovning mulkiga o'tdimi? Yana qaytib o'zining mulkiga keldi. Haysun taqalal milk deyapti. Bo'ldi, boshqa birovning mulkiga o'tib yana qaytib keldimi? O'zi istibro qilib sotuvdi, boshqa birovning qo'liga o'tib yana qaytib kelgandan keyin yana o'sha chetlansin bir oy deyapti. Xo'p, bir oyning ichida chetlanyapti. Yaqinlik qilishdan boshqa yo'llar bilan foydalansa bo'ladimi? O'pish bilan, quchoqlash bilan va hokazo yo'q. Walau bil qubla, o'pish bo'lsa ham aniqlanadi deyapti. Shayxul Islom Ibn al-Qoyyimlar shunga o'xshash holatda, ya'ni yaqinlikdan boshqa yo'l bilan foydalansa bo'ladi degan. Bo'lmaydi deganlar, bunga eshik ochilsa yaqinlik qilib olish mumkin deydi. Bo'ladi deganlar, xo'p, hayz ko'rgan ayolga ham boshqa yo'l bilan foydalansa bo'ladi-ku, o'zini hayz ko'rgan ayoliga shu o'zini tiysa bo'ldi. O'padimi, boshqa yo'llar bilan masalan foydalanishi joiz-ku, hayz ko'rgan ayolga yaqinlik qilish harom, lekin harom ishni qilib qo'ymasin deb turib boshqa narsani ham man qilib qo'ymaymiz-ku. Mana shu cho'risi bilan, o'zi sotib olgan cho'risi bilan yaqinlik qilmasdan holi qolsa bo'ladimi? Qarasa bo'ladimi? Ha, nega endi o'pish bo'lmas ekan degan. Va hokazo. Xullas, Ibn al-Qoyyim rahimahullohning gapida quvvat bor. حيث انتقل الملك لم يحل استمتاعه بها ولو بالقولة حتى يستبرئها. الثاني endi ikkinchisi, demak xullas birinchi nima? Istibro qilinadigan birinchi o'rin nima ekan? Cho'riga ega bo'lsa dedi. Hatto o'zining qo'lidan chiqib keyin ega bo'lgan bo'lsa ham dedi. Malik bo'ldimi, istibro qilmasdan nima qilmasin, yaqinlik qilmasin debdi. As-sani, ikkinchi o'rin, istibro qilish kerak bo'lgan o'rin, idza malaka amatan wa wati'aha. Bir cho'riga malik bo'lsa-yu, ega bo'lsa-yu, keyin unga yaqinlik qilsa, thumma arada an yuzawwijaha, keyin shu cho'rini boshqaga turmushga bermoqchi bo'lsa, aw yabi'aha, yoki sotib olmoqchi bo'lsa o'sha cho'rini. Qabla al-istibro, istibro qilishdan oldin turmushga berishi yoki istibro qilishdan oldin
sotib yuborishi harom deyapti. Chunki albatta istibro qilish kerak. Istibro qilib, keyin nima qilish kerak bo'ladi? Sotish kerak bo'ladi yoki keyin turmushga berish kerak bo'ladi. Fala muxalafa, lekin shariatga xilof qilib, yaqinlik qilgan cho'risini hali istibro qilmasdan birovga sovchi kelib qoluvdi, uylab yubordi, uzatib yubordi masalan cho'risini. Nikohlab qo'ydi yoki sotib yubordi. Fala muxalafa sahhal bay'u. Savdo masalasida savdo sahih bo'laveradi. Dunan nikoh, lekin nikoh masalasi nikoh sahih bo'lmaydi deyapti. Masalan, bir cho'risiga yaqinlik qilib, ertasi kuni yaxshi pul bergan odam kelib qoluvdi, shu cho'risiga istibro qilmasdan pulga aldanib, masalan, hozir masalan buni qaytarib yuborsam, istibro qilguncha kutishim kerak, hozir savdo qilmayman desam ketib qoladi, qo'ldan chiqmasin deb masalan yaxshi pul berganlik uchun uni pulini olib sotib yubordi. Savdo sahih bo'laveradi. Lekin aytganimizdek, olgan odam nima qilish kerak? Istibro qilish. Shuning uchun mazhab nima deyapti? Oldingi egasi istibro qilganman desa ham ikkinchi olgan odam baribir istibro qilmay yaqinlik qilmasin deganning sababi menga o'xshaganlar nima qilish mumkin? Istibro qilmasdan sotib yuborish mumkin-da. Istibro qilmasdan Shayxul Islom shu o'rta so'zni olib turib, ishonchli kishi bo'lsa, taqvodor kishi bo'lsa, yolg'on gapirishi aniq bo'lmasa, bo'ldi, istibro qilganman desa, ikkinchi kishi istibro qilish shart emas deydi. Xullas, sotib yuborsa savdo sahih bo'laveradi. Sotib yuborish masalasida. Lekin o'sha cho'risini kechagina yaqinlik qilgan cho'risini ertasi kuni kelib turib kimdir uylanaman deb so'rab kelsa va nikohlab qo'ysa, qarang, nikohlab qo'ysa o'zi ega bo'lib qolaveradi. Faqat nikohlab bergan bo'ladi. Istibro qilmasdan nikohlab qo'ysa nikoh sahih bo'lmaydi, chunki xuddi iddadagi ayolning nikohidek bo'ladi. Iddadagi ayolning nikohi bil ittifoq botil. Bu ham hali eridan masalan homilador bo'lgan bo'lmasa, hojasidan homilador bo'lgan bo'lmasligi aniq bo'lmay turib, istibro qilmay turib berib yuborsa, xuddi iddadagi ayolni nikohlagandek bo'ladi. Shuning uchun nikoh sahih emas. Lekin sotib yuborsa savdo sahih bo'laveradi. Gunohkor bo'ladi. Ikkalasida ham gunohkor bo'ladi. Faqat savdo masalasida savdo sahih. Olgan odam baribir mazhabga ko'ra olgan odamning o'zi aslida istibro qilish kerak. U ham istibro qilmay yaqinlik qilib qo'ysa o'zi javob beradi. U ham harom ish qilgan bo'ladi deydi. Falau khalafa sahhal bay'u dun an-nikah wa illam yata' jaza. Nima degani va illam yata' jaz? Boshida idza malaka amatan wa wati'aha degandi. Cho'riga molik bo'lib yaqinlik qilsa, keyin sotmoqchi bo'lsa yoki keyin nikohlab qo'ymoqchi bo'lsa, istibro qilsin deyapti. Lekin illam yata'ha shunday cho'rini sotib olib, masalan, ba'zilar pul ishlash uchun sotdi, bu tovardek, pul ishlash uchun nima qilgan? 10 mingga sotib olib, kechroq keyin olib chiqib 15 mingga sotyapti. Xo'p, istibro qilish shartmi desa yo'q, madomki yaqinlik qilmadimi, sotib olaveradi. Bu joiz. Istibro qilmasdan sotib olishi yoki istibro qilmasdan nikohlab qo'yishi joiz bo'ladi agar yaqinlik qilmagan bo'lsa. As-salisu, uchinchi o'rin, istibro qilish kerak bo'lgan o'rin, idza a'taqa amatahu aw umma waladihi aw mata anha lazimaha istibra'u nafsiha illam tustabra qabl deyapti. Agar cho'risini ozod qilsa yoki umma waladihi degani o'zidan farzand ko'rgan cho'risini ozod qilsa, umma walad deb bir biron cho'risiga yaqinlik qilgan bo'lsa-yu, o'sha cho'risi bundan farzand ko'rgan bo'lsa, bu umma walad bo'ladi. Qolgan cho'rilardan farqi shu. Ozod qilgan bo'lsa, aw mata anha yoki vafot etsa, lazimaha istibra'u nafsiha. Cho'ri o'zi istibro qilish kerak. Bo'ldi, eri vafot etdi yoki eri ozod o'sha hojasi ozod qilib yubordi yoki hojasi vafot etdi, eri emas, hojasi deb gapirsak to'g'riroq, hojasi vafot etdi yoki ozod qilib yubordi. Bu ayol endi hur bo'lgandan keyin, ozod qilingandan keyin ataqa, ozod qilingan paytda endi hurga aylanadi. Hur bo'lgandan keyin to'g'ri borib turmushga chiqib ketavermaslik kerak. Istibro qilishi o'ziga, endi bu ayolning o'ziga vojib bo'ladi. Istibro qilib bir hayzgacha kutib, keyin nima qilishi? Keyin turmushga chiqish kerak bo'ladi. Demak, lazima istibro nafsa illam tustabro qabl, undan oldin istibro qilmagan bo'lsa albatta. Lekin hali hojasi o'lmay turib istibro qilgan bo'lsa shart emas. Xo'p, faslun, keyingi faslda muallif aytadiki, istibroul hamil bi wad'il haml. Endi istibroning muddati qancha? Hozir cho'ri 3 ta o'rinda istibro qiladi dedi, cho'rilar. Vojib dedi. Shu istibroning muddati qancha bo'ladi? Bayon qiladi. Birinchidan, agar homilador ayol bo'lsa, bi wad'il haml. Ammo yo'q, qornidagi bolani tuqquncha bo'ladi. Va man tahidu bi hayda. Hayz ko'radigan cho'ri bo'lsa, bir hayz ko'rish bilan istibro qilgan bo'ladi. Wal aisati was saghirati wal balighati allati lam tara haydan bi shahrin. Aisa hayz ko'radigan yoshdan o'tgan bo'lsa, saghira hali hayz ko'radigan yoshga yetmagan kichkina bo'lsa, yoki hali hayz ko'rmagan balog'atga yetgan cho'ri bo'lsa, bir oy
kutadi. Shu bir oydan keyin iddadan chiqqan bo'ladi. Istibro bo'lgan bo'ladi. Wal murtafi'u hayduha wa lam ta'lam ma rafa'ahu bi 10 ashhur deyapti. Ashhur. Hayzi kelmay qolgan bo'lsa, hali hayz to'xtaydigan yosh emas. 30-35 yosh atrofidagi cho'ri masalan, hayzi to'xtab qoldi. Nima sababli to'xtaganini bilmaydi. 10 oy istibro qiladi. 9 oy homilador bo'lmaganligini bilish uchun 1 oy esa o'sha istibroning muddati 1 oy. Shu bilan jami 10 oy bo'ladi. Wal alimati ma rafa'ah. Endi nima sababdan hayzi kelmay qolganini bilgan ayol bo'lsa-chi, sababini bilgan bo'lsa, bi 50 sanatan va shahrin deyapti. 50 yil va 1 oy deyapti. Nimaga 50 yil deyapti? Ya'ni bi 50 sana degani 50 yil bo'lish shart emas. 50 yoshga yetguncha, 50 yoshga yetguncha, ya'ni o'zi 40 yashar yoki 30 yashar payti bo'lsa, o'sha paytda hayz to'xtagan bo'lsa, bu yoqga yana 50 yil kutadi emas. Bi 50 sana, ya'ni o'sha 50 yoshga yetguncha va shahr va 1 oy. Ba'zi ulamolar bu bilan oldingisini farqi yo'q deydi. O'sha 9 oy hamil uchun va 1 oy istibro uchun shunda 10 oy bo'ladi. Farqi yo'q bo'ladi. Ya'ni sababini bilsin, nima sababli to'xtaganini bilmasin, farqi yo'q deganlar bor. ولا يكون الاستبراء إلا بعد تمام ملك الأمة كلها. استبراء cho'riniga to'liq ega bo'lgandan keyin bo'ladi. Nima degan cho'riga to'liq ega bo'lgandan keyin? Gohida masalan bir cho'rini yarmini sotib olish mumkin, birovdan yarmini sotib olish mumkin, keyin yarmini sotib olish mumkin, qolgan yarmini. O'sha qachon to'liq uni mulkiga o'tsa, keyin istibro qiladi. Ya'ni istibroni ikkala keyingi yarmini sotib olguncha orada o'zi 1 oy o'tgan bo'lishi mumkin. Aytmaydiki, men buni yarmini sotib oldim, mana 1 oy o'tdi. Qolgan yarmini sotib olish bilan istibro muddati tugadi demaydi. Istibro muddati to'liq uni mulkiga o'tgandan keyin istibro muddati boshlanadi. Bir hayz nima qilish kerak? Hayz ko'radigan bo'lsa, o'sha bir hayz kutish kerak bo'ladi, istibro qilish kerak bo'ladi. Walau lam yaqbidha deyapti. Agarki qo'liga kelib tushmagan bo'lsa ham, madomki molik bo'lsa, hali qo'liga olmagan bo'lsa ham cho'rini, madomki to'liq sotib olgan bo'lsa, mulkiga o'tgan bo'lsa, bo'ldi, shuni o'zi bilan istibro muddati boshlanadi. Va in malakaha haidan lam yaktafi bi tilka al-hayda. Agar cho'riga ega bo'lgan paytda o'zi hayz holatda bo'lsa-chi, u hayz hisobga o'tmaydi. Bu hayzdan poklangandan keyin yana bitta hayz kutish kerak. To'liq bitta hayzdan poklangandan keyin istibro muddati tugagan bo'ladi. Va in malaka man talzamuha iddatun iktafa biha deyapti. Idda saqlashi lozim bo'lgan cho'riga molik bo'lgan bo'lsa, shu iddasi tugashi bilan kifoyalanadi. Ya'ni bir kishini cho'risi bor, bu cho'rini boshqa bir quliga nikohlab qo'ygan. Keyin quli talog'ini berib yubordi cho'riga. Talog'ini bergandan keyin idda saqlash kerak. Idda saqlaydi. Shu idda saqlayotgan paytda xaridor kelib qoluvdi, sotib yubordi egasi. O'sha egasi bu cho'rini hozir idda saqlayotgan, oldingi erdan idda saqlayotgan nima? Cho'ri bu. Shuni shu bo'yicha sotib olsa, bo'ldi, o'sha iddasi tugaguncha kutadi, bo'ldi. Shuni o'zi, ya'ni istibro ham kirib ketib qoladi shuni ichiga deyapti. Shunga oldingi erining iddasi tugashi bilan bo'ldi, istibro ham qilingan bo'ladi. Shuni o'zi kifoya. Alohida yana bu uchun istibro qilish shart emas deyapti. Iktafa biha degani shu bilan kifoyalanadi. Va in idda'at al-amatu al-mawruthatu tahrimaha 'ala al-warith bi wat'i muwarrithihi aw idda'at al-mushtaratu anna laha zawjan suddiqat. Al-amatu al-mawrutha degani meros bo'lib qolgan cho'ri. Masalan, otadan farzandga meros bo'lib qolgan cho'ri tahrimaha 'ala al-warith. Merosxo'rga o'zini harom ekanligini da'vo qilsa, menga yaqinlashishing harom, men sen uchun haromman desa, da'vo qilsa, nima sababdan desa, bi wat'i muwarrithihi, chunki seni otang menga yaqinlik qilib qo'ygan desa. Masalan, ota vafot etdi, cho'risi bor, cho'ri mulk bo'lib kimga o'tadi? Farzandga o'tadi. O'sha farzand qo'liga o'tgan paytda bu amal mavrusa, meros bo'lib o'tgan cho'ri iddaat, da'vo qildiki, tahrimaha, men senga haromman dedi. Sen yaqinlik qilishing harom dedi o'g'liga masalan. Nimaga desa, bi wat'i muwarrithihi, chunki otang menga yaqinlik qilgan dedi. Mazhabga ko'ra hech qachon ota nikohiga olgan ayolga uylanish joiz bo'lmagandek, ota yaqinlik qilgan cho'risiga ham yaqinlik qilib bo'lmaydi farzand. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Otanglar nikohiga olgan ayollarni nikohiga olmanglar dedimi? Shu ota nikohiga olmasa ham, lekin shu nikohdan maqsad yaqinlik.
o'sha nikohga olib yaqinlik qilgan ayolga otani nikohdagi ayol mahram bo'lib qolib, unga masalan nima bo'lgandik, farzand yaqinlik qilish harom bo'lgandik, farzandga ham meros bo'lib o'tsa ham, modomki ota yaqinlik qilib qo'ygan bo'lsa, endi bunga harom bo'ladi. Shuni mabodo shuni da'vo qilsa, bo'ldi, suddiqot degani shuni gapi olinadi. Chunki boshqa bitta bayyina olib kelib boshqa deb o'tirilmaydi. Bu faqat o'zi tarafdan bilinishi mumkin bo'lgan narsa xolos. Masalan, otasini mulkida cho'ri bo'lib turgan paytda otasi bu cho'riga yaqinlik qilganmi, yo'qmi? Kim biladi? Bitta o'zi biladi buni, hozir shu ayol biladi. Bo'ldi, shu ayol menga yaqinlik qilgan, bo'ldi, endi men senga haromman desa, shuni suddiqot shu gapi olinadi. Demak, cho'ri sifatida foydalanishi mumkin, lekin yaqinlik qila olmaydi farzand. Mavrusa, meros bo'lib o'tyapti, o'zini cho'risi. Xo'p, endi uni haqqini qanday beradi desa, xo'p, o'zi yaqinlik qila olmasa, masalan, u ham inson masalan, xo'p, bu hojatini qanday qondiradi cho'ri desa, ulamolar shu yerda aytishgan, aslida o'zi hojasi, o'zi haqqini, to'shakdagi haqqini o'zi bera bilsa, o'zi berish kerak asli. Lekin mana bunga o'xshash holatda o'zi bera olmasa, yo buni uzatib qo'yish kerak, birontaga nikohlab qo'yish kerak, yoki haqqini beradigan odamga sotish kerak bo'ladi. Yani bu cho'ri yaxshi xizmat qiladi deb turib, masalan 20 yil o'ziga xizmat qildirib, ham o'zi ham yaqinlik qila olmaydi, chunki otasi yaqinlik qilib qo'ygan bo'lgani uchun birovga ham masalan bermaydi, haqqini bermasdan zulm qilishi bo'lmaydi. Xullas, o'sha da'vo qilsa deyapti, otasini masalan yaqinlik qilganligini yoki aksincha, farzand cho'risi bo'lib turib, keyin farzand o'lgan paytda ota tirik, otaga meros bo'lib o'tsa, farzand yaqinlik qilib qo'yganligini aytsa, da'vo qilsa, bo'ldi, suddiqot gapi olinadi. Aw idda'atil mushtaratu anna laha zawjan. Yoki sotib olingan cho'ri yangi hojasini qo'liga o'tgan paytda men senga haromman, nimaga desa, chunki meni erim bor desa. Ya'ni oldingi hojam meni erga bergan, erim bor, erim talog'ini bermagan desa, idda'at anna laha zawjan suddiqat. Bu ham tasdiq, nima? Tasdiq qilinadi. Faqat endi o'sha aldab sotgan bo'lsa, boshqa qilgan bo'lsa, va hokazo shu narsa aniqlansa, kim aldagan bo'lsa, xohlasa bu cho'rini qaytib beradi, kimdan olgan bo'lsa, chunki eri bor cho'rini nima qilaman deydi masalan. Berib yuborishi mumkin, bilmay masalan, eri borligini bilmagan bo'lsa, u boshqa masala. Lekin nima bo'lganda ham shuni so'zi olinadi, ayolning so'zi olinadi bu masalada, deyapti. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.